Assalomu alaykum. Mazali taomlar va pishiriqlar kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan pechenyedan pirojnilar tayyorlaymiz. Pirojniyimizni tayyorlanishi juda ham oddiy va oson, mazasi juda ham mazali bo'ladi. Bizga 280 g vanilli va 280 g shokoladli kremli pechenyelar kerak bo'ladi. Kremsiz pechenyedan foydalansak ham bo'ladi. Agar kremsiz pechenyedan foydalansak, maydalab olgandan keyin Варёное молоко кошварышка тоғыр келады. Мана печеньемізді бірінші шоколадлесіне майдалап алдык. Енді майдаланген печеньемізге 40 грамм қоғырылген майдаланген еренқақ қошамыз. 80 грамм ерітілген сливочный масла қоямыз ва яқшылап аралаштырып аламыз. Енді печеньелі масамызны қолпымызге салып, қошық ярдамыды қаттық теккіз қылып босып чықамыз. Qolipimning размері 26 см-ga 16 см. Agar sizlarda bunaqa qolip bo'lmaydigan bo'lsa, uylarda qanaqa qolip bo'lsa, shunaqa qoliplardan foydalansanglar bo'ladi. Endi vanilli pechenyemizni ham maydalab olamiz. Maydalangan oq pechenyemizni ham idishimizga solib, 40 g maydalangan yeryong'oq solamiz. 80 g eritilgan sariyog' solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Bu vanilli pechenyemizni ham shokoladli pechenyemizni ustiga solib, qoshiq yordamida qattiq tekkiz qilib bosib chiqamiz. Yaxshilab qattiq qilib bosishimiz kerak, uqalanib ketmasligi uchun. Endi pirojni uchun glazur tayyorlab olamiz. 100 g temniy shokolad va 100 g molochniy shokoladni idishimizga maydalab solamiz. 2 osh qoshiq o'simlik yog'i qo'yamiz. Va olovga qo'yib shokoladimizni eritib olamiz. To'xtamasdan aralashtirib turamiz. Erigungacha. Aralashtirmay qo'ysak, tagi olib kuyib ketishi mumkin. Mana endi aralashtirib eritib olganimizdan so'ng qolipdagi tayyorlab olgan pechenyeli massamiz ustiga qo'yamiz va yaxshilab tekizlab olamiz. Pirojniyimiz ustini xohishga ko'ra bezatib olamiz. Bezatmasdan shundaycha qoldirsanglar ham bo'ladi. Idishimizga 30 g oq shokolad solamiz. Yarim osh qoshiq o'simlik yog'i qo'yib, suv hammomida eritib olamiz. Eritilgan oq shokoladimizni pirojni ustiga tomizib chiqamiz. Mana ko'rib turganingizdek qilib. Va zubochistka yordamida bezab chiqamiz mana shu tarzda ko'rib turganingizdek qilib. Tayyorlab olganimizdan so'ng sovutgichga 2-3 soatga shokoladni qotguncha olib qo'yamiz. Pirojniyimiz 2-3 soat davomida sovutgichda turdi. Shokoladni qotib, pechenyelar bir-biriga yaxshilab singdi. Sizlar ham albatta tayyorlab ko'ringlar, juda ham mazali bo'ladi. Kanalimizga obuna bo'lib, yangi videolarni kutib qoling. Keyingi videolarimgacha ko'rishguncha.